Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yana o'sha hadisimiz Ka'b ibn Malikni go'yo payg'ambar sollallohu alayhi va sallam tavbalari qabul bo'lgani xususida xabar yetgandan keyin masjidga kelganliklariga kelib to'xtagan edik. Endi shu joydan yana bugungi darsimizni boshlaymiz endi inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس فقام طلحة بن عبيد الله يحرول حتى صافحني وحنأني والله ما قام رجل من المهاجرين غيره. Ka'b ibn Malik aytadilarki, vaqtiki payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni oldilariga kelsam, u kishi o'tirgan edilar, atroflarida odamlar bor edi. Talha ibn Ubaydulloh yugurib go'yo mani oldimga kelib, qo'limni ushlab so'rashdilar va mani tabrikladilar. Allohga qasamki, bironta odam boshqa sahobalar turganlari yo'q, o'nlardan bironta muhojirlar o'nlardan turishmadi. Va kana Ka'bun la yansaha Talhata. Talhani shu qilgan ishiga go'yo hech esdan chiqarmasdilar. Doiman gapirardilar, doiman Talhani do'st tutardilar. قال كعب فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ka'b ibn Malik aytadilarki, masjidga kirganimdan keyin u odamlar masalan o'nlardan qimillashmadi, faqat Talha mani kelib go'yo salom berdi-yu mani tabrikladi. Shundan keyin men payg'ambarimiz oldilariga borib salom berdim va oldilariga o'tirdim. Aqala va huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yuzlari xursandchilikdan yaltirab turardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Abshir bi khayri yawmin marra alayka munzu waladatka ummuk." Sen onadan tug'ilgandan baqa bunaqa yaxshi xabarni eshitganing yo'q. Shunaqa xabarni senga men beraymi? Faqultu min indik ya Rasululloh am min indillah. Bu xush xabar oyo sizni o'zingizni oldingizdanmi yoki Allohning tomonidan bu vahiy bo'ldimi? Qala la bal min indillahi azza va jalla. Bu xabar Allohning tomonidan vahiy bo'ldi. Seni tavbang qabul bo'ldi. Va kana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam iza sarra istanara wajhuhu hatta ka'anna vajhahu qit'atu qamarin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam agar xursand bo'ladigan bo'lsalar, yuzlari oyni yorug'ligidek shunaqa bir nurli bo'lib ketardilar. Va kunna na'rifu zalika minhu. Buni biz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan sahobalar hammamiz bilardikki, bu juda ham xursandlar deb bilardik. Falamma jalastu bayna yadayhi. Payg'ambarimizning oldilariga kelib o'tirdim. Faqultu ya Rasululloh inna min tawbati an khali'a min mali. Vaqtiki meni tavbamni Alloh taboraka taolo qabul qilibdi, endi men hamma molimni Alloh va Rasulini ixtiyoriga o'tkazaman. Sadaqatan ilallohi va ila rasulihi. Ya'ni bu Allohning yo'liga va sizni ixtiyoringizga o'tkazaman. Faqala Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam aytdilar ki amsik alayka ba'za malika va huwa khayrun lak. Ba'zi molingni olib qolgin, hammasini berib yorib o'zing ertaga gadoylik qilib yurmagin. Ba'zi molingni olib qolgin, qolganini hay bersang ber dedilar. Shunda faqultu inni amsiku sahmi ladhi bi Xaybara. Men sahmim bor edi, o'sha Xaybarda olgan, o'shani olib qolaman, qolganini hammasini Alloh va Rasuli uchun men sadaqa qildim dedilar. Faqultu ya Rasululloh, ey Allohning payg'ambari, innalloha taala innama anjani.
albatta alloh taolo mani najot berdi bisidqi, rost gapirganligim uchun. Agar yolg'on gapirganimda men ham halok bo'lardim. Men rost gapirganim uchun alloh taolo mani najot berdi. Va inna min tavbati allo uhaddisu illa sidqan. Men shu rost gapirganimga alloh taolo bu najotni berdi. Endi men ma baqitu vallohi ma alimtu ahadan minal muslimina ablahullohu taala fi sidqil hadisi. Men bundan bag'ida ham endi yolg'on gapirmayman. Alloh taolo biron odamni menga o'xshagan imtihon qilgani yo'q, ozmoyish qilgani yo'q. Alloh taolo bu rost gap to'g'risida. Munzu zakartu zalika li rasulillah, shuni gapirdim payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga. Ahsana mimma ablaniyallohu taala, bu Alloh taoloni menga eng katta imtihoni, eng yaxshi imtihoni edi. Vallohi ma ta'ammattu kizbatan munzu qultu zalika li rasulillah sallallohu alayhi vasallam ila yawmi. Allohga qasamki, men qasd qildim shundan keyin hech yolg'on gapirmaslikka payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga o'sha kundan boshlab to hozirgacha, ya'ni yolg'on gapirmadim. Va inni la arju, yana men umid qilaman, an yahfazaniyallohu taala, Alloh taolo meni saqlasa, fima baqiya, qolgan umrimda ham, ya'ni men yolg'on gapirmasdan shu rostligimda o'tsam deb go'yo Alloh taoloni bu bergan ne'matiga shukr qilardilarki, Alloh taolo meni tavbamni qabul qildi. Shu rost gapirganligim uchun endi shu rostni to oxirgi umrimgacha Alloh taolo meni tilimga yolg'onni keltirmasa deb duo qilardilar. Bugungi darsimizda ham shu yergacha endi tugatamiz. Ertaga inshaalloh bu qissani oxirini inshaalloh oxirgi qissa endi ertaga inshaalloh tugatamiz darsimizda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.